assalomu alaykum diqqat tarqating transport vositasini boshqarish vaqtida haydovchilarning telefondan foydalanishi bundan telefondan quloqchalar orqali va qo'llarni ishlatmasdan turib so'zlashuvlar olib borish imkoniyatini beradigan boshqa uskunalar orqali foydalanish mustasno bazaviy hisoblash miqdorining uch barobar miqdoridagi jarima solishga sabab bo'ladi uch barobari sakkiz yuz o'n ming so'm jarima solish to'g'risidagi qaror topshirilgan kundan boshlab 15 kun ichida to'lansa 567 yuz ming so'm 30 foiz chegirma bilan to'lanadi